Hamaga assalomu alaykum do'stlar, sizlar bilan yana Boss 26 kanali. Xullas do'stlar, bugun sizlarga Melbet orqali ajoyib 4ta tuz kartali o'yiniga zo'r strategiyani ko'rsatib berib o'tmoqchiman. Xullas do'stlar, kanalimizda yangi bo'lsangizlar, albatta obuna bo'lib qo'ng'iroq tugmachasini bosib qo'yish unutmanglar. Bizani kanalimizdagi yangi chiqarilgan videolarni eng birinchilardan bo'lib ko'rib olishingiz mumkin bo'ladi. Hozirgi strategiyamiz do'stlar, oldin aytib o'taman. AdinXBet, LineBet, MailBetga 100% tushadi do'stlar. Umuman muammosiz bir xil ishlaydi. O'zim shaxsan sinab ko'rdim. Agar qaytadan sinab video qil desangizlar ham farqi yo'q, qilaveraman. Kanalimizda yangi bo'lsangizlar do'stlar, albatta obuna bo'lib qo'ng'iroqchani yoqib qo'yish unutmanglar. Albatta videomiz yoqsa like bosib qo'yish ham unutmanglar. Xullas do'stlar, biz boshladik. AdinXBet, LineBet va MailBetda $350 bonus olishni xohlaysizmi? Ro'yxatdan o'tish paytida bonus holatini AdinX Games kazinoga qo'ying va BOSS26 promokodini kiriting. Telegram kanalimiz orqali esa dasturlarni so'nggi versiyalarini yuklab olishingiz mumkin. Do'stlar, mana bizlar MailBetga ham kirib oldik. Hozirda balansimizda 18280 rubl pulimiz bor. Games o'ylariga kirib bir yerdan 4ta tuz o'yinni topishimiz kerak bo'ladi. Mana shu o'yin bo'ladi. Bu strategiyamiz do'stlar, AdinXBet, LineBet, MailBetga 3ta 8 stars kompaniyasiga 100% o'xshaydi. Bir xil ishlaydigan strategiya bu do'stlar. Minimal kamimiz do'stlar 25 rubl qilamiz. Garot kishi bo'lsamiz va bir yerdan o'ng tomondan birinchi kartani tutamiz. Va o'ng tomondan birinchi kartani ochib, mana shu yerda yutuq chiqishini kutishimiz kerak. Lekin Bezdagon yutuq chiqdi mana shu yerda. Xuddi mana shu yerda yutuq chiqishini kutishlaringiz kerak. O'yin xuddi mana shunday bo'ladi. Yutuq chiqqandan keyin har kim o'z balansidan bo'lib, men 500 rubldan boshlayman va bu yerdan chap tomondan ikkinchi kartani tutamiz va o'ng chap tomondan birinchi kartani ochishimiz kerak. 1, ikkinchiga 1000 rubl. 2, mana ikkinchi dagonda yo'q, chiqdi. Endi yana 0 dan boshlaymiz. 25 rublik minimalka garot kishi bo'lsamiz, o'ng tomondan birinchi karta va birinchi kartani ochishimiz kerak. Mana yana yutuq chiqdi. Ana endi har kim o'z balansidan bog'liq, men 1000 rubldan boshlanishini qilaman. Yana garot kishini bosib, yana shuni va chap tomondan birinchini ochamiz do'stlar. Mana ko'rib turganingizdek, bezdagon strategiya do'stlar. Mana shundan foydalanib olishingiz mumkin. Ana endi teskarcha qilamiz do'stlar. Har xil o'ynab borishingiz kerak. Garot kishi bo'lsamiz, chap tomondan birinchi karta va birinchi yo'lakni ochamiz. 1. Mana shu yerda yutuq chiqishini kutamiz. Sanasak, sanamasak ahamiyati yo'q. Asosiy bizga yutuq chiqishini kutamiz do'stlar. Mana yutuq chiqdi. Ana endi 1000 rubldan davom qilamiz, ketdik. Yana shuni tanlab chap tomondan birinchi yo'lak ketdik. Bir, mana bezdagon strategiyani do'stlar ko'rib turganingizdek. Bu yerda kimlardadir sizlarga bitta sababni ko'rsatib berib o'taman. Deyarli hamma videomizda ham mana shuni aytib kelaman do'stlar. Agar sizlarni sport bo'limida turgan bo'lsa, AdinXBet, LineBet, MailBet 8 stars ilovalaysiz. Sport bo'limida turgan bo'lsa, sizlarga games o'yinlarini o'ynashlaringizni tavsiya qilmayman. Chunki deganda do'stlar, sizlarni yutqazib qo'yish ehtimollaringiz juda ham yuqori bo'ladi. Mana bu ekranlarda ko'rinayotgan BOSS26 promokod orqali AdinXBet, LineBet, MailBet orqali ro'yxatdan o'tib, bonus holatini games casino qilasizlar. Ana shu games casino bo'limiga qo'ysangizlar, sizlarga $350 bonus beradi. Keyin yana bir sizlarga plus tomoni shundayki, games o'yinlari, Mortal Kombat, FIFA, Kibersport, kazino o'yinlarida do'stlar yutish ehtimolini juda ham yuqori qiladi do'stlar. Xullas shunaqa. Minimalkani endi 30 rubl qilishimiz kerak. 2 marta, 3 marta yutgandan keyin minimalkani yana shu taktikani qo'llaymiz. Mana shu yerda yutuq chiqishini kutamiz yana bir bor. Ketdik. Yutuq chiqquncha mana yutuq chiqdi. Ana endigi taktikaga qaranglar. 1.5 rubllik minimalka garot kishi bo'lsamiz, bu yerdan birinchi kartani tanlaymiz va chap tomondan ikkinchi yo'lakda ochib borishimiz kerak. 1. Ikkinchiga 3000 rubl. 2. Mana ko'rib turganingizdek,
bitta dagon, maksimal bitta dagon bilan mana shu strategiyamiz o'xshab kelyapti do'stlar. Xullas mana shunaqa qilib o'ynashingiz mumkin. Ana endi yana bitta zo'r tomoni bor, 20 rubl qilamiz. Mana shu yerda yutqazishimizni kutamiz do'stlar. Mana shu 1.97 kasiyenlikda ham zo'r foyda qilsak bo'ladi. 1.97 kasiyenlikni tanlaymiz va bu yerdan o'ng tomondan ikkinchi kartani ochishimiz kerak. Bir marta yutqazishimiz kerak edi. Bir marta yutqazdik. Ana endi qaranglar. 2.5 rubllik minimalka. Shuni tanlaymiz va birinchi kartani ochamiz. Mana ko'rib turganingizdek, bonus esa vabshe bezdagon. Xullas, xuddi mana shunday qilib o'ynab borishingiz mumkin do'stlar. Balansimiz ham 36504 rublga o'zgartirdik. Bugungi do'stlar sizlarga ko'rsatmoqchi bo'lgan strategiyamiz mana shu edi. Agarda videomiz sizlarga yoqqan bo'lsa, albatta like bosib qo'yishni unutmanglar. Keyingi videoda ko'rishguncha do'stlar, barchalaringizga omad, xayr, sog' bo'linglar do'stlar.